Assalomu alaykum kimyo fani tinglovchilar. Bugungi darsimiz kimyoda qo'llaniladigan asosiy tushunchalar haqida gaplashamiz hamda asosiy birliklar. Asosiy birliklarni 4 taga bo'lish mumkin. Misol tarqatib olamiz. Har qanday moddaning emeri uning bir moliga, demak, to'g'ri proporsional bo'ladi. Bir mol modda bu 6.02 10 derecesi 23'te molekulaga to'g'ri proporsional bo'ladi. 6.02 10 derecesi 23'te molekulamiz bu 22.4 litr. Demek normal şartta her bir gazın hacmi 22.4 litrga teng bo'ladi. Mana shunga teng bo'ladi. Endi bitta misol olib, mana shuni mol, molekula hamda hacim misolida demak ko'rib chiqamiz. Misol tarqasida karbonat angidrid gazini oldim. Karbonat angidrid gazining molekulyar massasi 44 gram taqsim molga teng. Bu 44 gram taqsim molimiz bu 1 molga teng bo'ladi. Demak, kimyoda har qanday moddaning 1 moli uning moliga, ya'ni moli moddaning molekulyar massasiga to'g'ri proporsional bo'ladi. 1 mol suvimiz 18 gram. 1 mol sulfat kislota 98 gram, 1 mol alyuminiy sulfat 342 gram, ya'ni gram molga teng bo'lib ketaveradi. Endi 44imiz 1 molga teng bo'ldi. 44imiz yana teng bo'ladi. Bu 6.02 10 darajasi 23 ga, ya'ni mana shuncha molekulaga teng bo'lar ekan. Suvimiz 18 gram, 6.02 10 darajasi 23, sulfat kislota 98, 6.02 10 darajasi 23 ga teng bo'ladi. Endi 44 karbonat angidridimiz normal sharoitda 22.4 litr hajmda egallar ekan. Demak, har qanday gaz moddaning hajmi normal sharoitda 22.4 litrga teng bo'ladi. U moddaning 1 moliga to'g'ri proporsional bo'ladi. Kimyoda bitta birlikdan ikkinchi birlikka, ikkinchi birlikdan uchinchi birlikka o'tish uslublarini ko'rib chiqamiz. Eng oson hamda qulay usullarda tushunishga harakat qilaman. Xo'p. Mana 1 mol. 1 mol bu 6.02 10 darajasi 23 ga, ya'ni 22.4 litrga teng bo'ldi. Misol tarqasida olamiz. Karbonat angidridimizni 11 gram berilgan bo'lsin. Misol tarqasida. Karbonat angidridimiz emeri 44. 44imiz bu 1 molga teng. 11 gram bizda berilgani x 0.25 molga teng kelyapti. 0.25 mol. Demak, karbonat angidridimizning 11 grami 0.25 molga teng kelyapti. Endi keyingi holat 11 gram karbonat angidridimizda qancha molekula borligini ko'ramiz. Buni ikki xil usulda hisoblash mumkin. Demak, 44 karbonat angidridimizda 6.02 10 darajasi 23 ta molekula bo'ladi. Bizda berilgan 11 gramda x deymiz. X topadigan bo'lsak, 1.505 10 darajasi 23 ta molekula borligi kelib chiqadi. Demak, 11 gram karbonat angidridimizda 1.505 10 darajasi 23 ta molekula bor ekan. Endi mana shu molekuladan yoki moldan bir-biriga to'g'ri proporsionalni ko'rib chiqamiz. Chunki moddaning 1 moli 6.02 10 darajasi 23 ga to'g'ri proporsional bo'ladi. A bizda 0.25 mol chiqyapti. 0.25 mol har qanday modda x molekulaga ega bo'ladi desak, bundan 1.505 10 darajasi 23 ga chiqadi. Demak, 0.25 molimiz 1.505 10 darajasi 23 ga teng bo'lar ekan. Yana keyingi holatda 6.02 10 darajasi 23 imiz bu 1 molga to'g'ri proporsional bo'ladigan bo'lsa, bizda 1.505 10 darajasi 23 ta molekula bor. X degan bo'lsak, 0.25 mol deb chiqadi. Mana demak, mol modda miqdori, Avogadro soni hamda emerning bir-biriga to'g'ri proporsionalligi. Xuddi shu narsani endi hajmga bog'lab turib, bir-biriga bog'laymiz. Ya'ni
karbonat angidritimiz. Yana mana shu misolni tarqasi olamiz. 44 karbonat angidrit, ya'ni har qanday gazning bir moli 22.4 litrga teng bo'ldi. Har qanday gazning molekulyar massasi, ya'ni 44imiz sol tarqasida. Bu normal sharoitda 22.4 litr keladigan bo'lsa, 11 gram karbonat angidritimiz x litr deymiz. Bundan 5.6 litr kelib chiqadi. 5.6 litr. Endi mana shu litrdan foydalanib, xohlasak biz mol modda miqdoriga, xohlasak biz mRga yoki xohlasak biz 6.02 ga o'tib ketishimiz mumkin. Buni qanday hisoblash mumkin? Misol uchun mana 5.6 litr, ya'ni 22.4 litr gazimiz bu 1 molga teng bo'ladi. Bizda 5.6 litr berilgan. 5.6 litrimiz x mol deymiz. Bunda 0.25 mol kelib chiqadi. Mana demak, hajmdan foydalanib molga o'tib ketish. Endi keyingi holatda 1 mol gazimiz normal sharoitda 22.4 litr bo'lar ekan. A bizda 0.25 mol. Bunda x litr deymiz. Kelib chiqadi 5.6 litr. A bu esa moldan foydalanib normal sharoitga hajmga o'tib ketishimiz kerak. Endi keyingi holat. Mana shu hajmni Avogadro soni, ya'ni 6.02 ga qo'llab ketish mumkin. Masalan, ya'ni 6.02 10 darajasi 23 ta molekulamiz. Bu normal sharoitda 22.4 litr keladigan bo'lsa, 5.6 litr gazimiz qancha molekulaga ega bo'ladi deymiz. Ya'ni x teng bu 1.505 10 darajasi 23 ga teng kelar ekan. Keyingi holatda molekuladan foydalanib hajmga o'tish mumkin. Buning uchun 22.4 litrimiz bu 6.02 10 darajasi 23 ta molekulaga teng. A bizda 1.505 10 darajasi 23 ta molekula bor. 1.505 qaytarilgan 10 darajasi 23 ta molekulamiz x deymiz. A bundan kelib chiqadi 5.6 litr. Mana demak, moddaning molekulyar massasi, modda miqdori, Avogadro soni, ya'ni molekulalar soni hamda hajmni bir-biriga to'g'ri proporsional deymiz. Hammasi bir-biriga to'g'ri proporsional bo'ladi. Moddaning 1 mol molekulyar massasi uning moliga, Avogadro soniga hamda uning hajmiga to'g'ri proporsional bo'lar ekan. Endi har qanday kimyoviy masalani ishlashda, ya'ni bez kalkulyator. Ko'pchilik abituriyentlarimiz kalkulyator ishlatadi, imtihonda kalkulyatorga ruxsat yo'q. Mana shu holatlarda qiynalib qolishadi. Hozirki aynan oxirgi yil variantlarini oladigan bo'lsak, davriy son berilmaydi. Ya'ni aniq sonlar chiqariladi. 0.25 mol, 5.6 litr, misol uchun 22.4 litr, 1.505 10 darajasi 23. Mana hammasi aniq sonlar. Unaqa davriy keladigan sonlar yo'q. Shuning uchun har doim birinchi o'rinlikda birliklarni to'g'ri qo'yib olish hamda mol modda miqdori bo'yicha har qanday kimyoviy masalani ishlashga harakat qilish kerak. Har doim mol modda miqdoriga o'tirganda bu masala oson chiqib qoladi. Demak, 0.25 mol karbonat angidritimiz 11 gram kelyapti. Demak, bu 1.505 10 darajasi 23 ga teng. A bu 5.6 litrga teng. Hammasi bir-biriga to'g'ri proporsional. Kimyoda demak, gram berilsa yoki hajm berilsa ham, bizda hajm yoki Avogadro soni berilsa ham, hammasini mol modda miqdoriga o'tkazib olish juda ham oson bo'ladi. Demak, gram berilsa, moddani molekulyar massasiga bo'lsak, moli kelib chiqadi. Molekulyar soni berilsa, uni 6.02 10 darajasi 23 ga bo'lsak, moli kelib chiqadi. Hajm berilsa, 22.4 litrga bo'ladigan bo'lsak, normal sharoitda har qanday moddaning moli kelib chiqadi. Keyin yog'i masala davom ettirib ketiladi. Bugungi mavzumiz mana shundan iborat edi. Demak, quyida qo'llanilgan tushunchalarni keyingi mavzularda yana murakkab yoki oddiy etapdagi masalalarda yana qo'llanishini ko'ramiz. Chunki kimyoda har qanday misol masalani ishlashda mana shu 4 ta birlik asosida amalga oshiriladi. Xayr, sog' salomat bo'linglar.